Я играл на гитаре, она пела. كنت ميتا في الخروب. Og'zingga. Qishloqqa ishkal, uyimizni himoya qilishimiz kerak. Qishlog'imizga zombilar hujum qilyapti. Hoy, sen meni eshityapsanmi? Ey, jim tur, o'zimni quvontirish bilan shug'ullanyapman. Rano. Gapir. Biz bilan bugun biz выживание qilishimiz kerak, короче, keyin qanaqadir negr g'or topib. O'chiray! Temirni olmalaring. Quloqlaringni kesib, sho'rva qilib. Tush, mana yoqda tur. Tush. Tushaylik. Tush. Tush, video ketyapti. Bu yerda maxluq bor edi, ya? Bor edi. Yoshlig'i O'shanda sog'lom. bahor edi. Qani ko'raylikchi, hali ham bormi? La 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 la, men ahmoq zombiman. Va, boshim qayerga uchib ketyapti? Ham ko'prik bor ekan. Ko'prik qani? Yu, Mana. muncha. Ye. Muncha uzun buniki? Yo'q, ona buncha uzun? 25 san yo'q, qani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ni endi har bittasi 9 detsimetr. 9 kilometr. Ey biz. Xullas, birinchi biz daraxt kesamiz, daraxtdan keyin toshni kuchaytiramiz. Toshdan Mo'may, keyin mo'may. toshdan keyin o'sha pel bog'iga boramiz. U yerda Keyin judayam A qo'rqinchli mana narsalar yo'q, bo'ladi. gapirmaydimi bu o'tiradi. Ля ты крыса, а!